Ultimate Royalni tugatib, bir o'zim solo Erangel boshladim. Georgopoldan Rajokka yurayotsam, garajda moshin turibdi. Ichida odam. Ana, kill ham yo'q edi, endi bir ikkita kill qilib olamiz dedim-de, сразу orqaga qaytdim. Qaytib kelsam, AFK ga o'xshadi. Chunki намёк qilsam otmadi, peek ham qildim, otmadi. Даже moshindan tushmadi. Ha, mayli dedim. Nima bo'lsa ham to'p birov berishga harakat qilaman dedim. Agar yo'lda otsa, ko't bo'ladi dedim-de, moshinni olib заправка ga haydadim. Заправка ga kirdikdan moshinni заправка ga qo'yib, bor balonu dim hammasini yig'ib oldim. Jigarimiz o'lib qolmasin dedim-de. Keyin bilsam, jigarlarim, bu bola yo telefoni bir chekkada qolib ketgan, yoki uxlab qolgan ekan. Chunki akkaunti ban edi, qadrdonlarim. Eh dedim, bitta to'p birov beraman deb ban berdim dedim. Ha, mayli dedim, ozgina fight bo'luvdi, ballonlarni almashtirib jigar bilan ozgina hazillashdim. Keyin zonaga o'ynadik. Oxirgi palakat zona bizni farm tarafga chorladi. Mayli dedim, oxirgi zona bosdik, to'rtta odam bor edi. Kirdim, bittani добить qildim, lekin man borimcha harakat qildim.